Keksalarda suyak bitishi sekin bo'lishi tabiiy hisoblanadi. Chunki keksalarda nafaqat suyak sistemasida, balki qon tomir, teri, yumshoq to'qimalar va mushak sistemalarida ham sekin xastalik bilan qarish jarayoni amalga oshiriladi. Va ularda ichak sistemasidan, misol uchun ular kalsiy qabul qilgan vaqtda ma'lum bir qismi so'riladi, ma'lum bir qismi so'rilmaydi. Ich qotishlar kuzatilishi mumkin. Bu albatta moddalar almashinuvi sekinlashishiga olib keladi va suyaklar bitishini sekinlashtirib bilan kuzatiladi. O'shaning uchun ham suyaklar juda ham osteoporoz holatda bo'ladi. Yoshi katta insonlarda suyak sinuvchan bo'ladi va sekin xastalik bilan bitadi. Buning uchun qanaqadir dorilar iste'mol qilish kerak degan narsa noto'g'ri deb hisoblayman. Ular ma'lum bir qo'shimcha juda ham kam miqdorda yordam berishi mumkin. Hozirgi kunda juda trend bo'lgan amerikanskiy kalsiy olib berdim, u ichib turdi, tezroq bitqizadi degan narsalar bor. Bu narsa xato deb hisoblayman. Keksalarda suyak bitishini tezlashtiruvchi qanaqadir bir dori-darmonlar aslo yo'q. Tabiiy, hamma uchun tavsiya beriladigan suyak bitishi uchun kerak bo'ladigan kalsiy, mineral moddalar, qonni suyultiruvchi vositalar yoki bo'lmasam singan sohani maxsus immobilizatsiya qilish tavsiya beriladi tezroq bitqizishi uchun.